Jizzax avtodiagnostikani studentlari mana bittasi u mana gaz qo'yish bilan ovora, hozir ikkitasi uyga ketdi. Bugun shanbayu, bular bir uyga borib kelmasa bo'lmaydi. Mana hozir ikkitasi, ikkita emas, uchtasi уже bular kurs tugatdi. O'zini yurtiga borib, bittasi Samarqand, bittasi Qashqadaryo, yana bittasi Samarqand. Bu videodan tushishni yomon ko'rar ekan, o'shaning uchun mana bu yerda turibdi, tushmayman dedi. Mayli, bular endi sekin borib ishni boshlaydi. Inshaalloh bizani programmalar bularni qo'lida bor. Maksimal darajada ilmni berdik. Men отметка qilib qo'yaman, kirib bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bittasi Shahrisabzga ketadi, bittasi Samarqandga ketadi. Bular уже professional darajada ish olib boradi. Murojaat qilaverasizlar, men отметка qilib qo'yaman. Biz o'z ish faoliyatidamiz, ana bu bittasi bilan mana gaz qo'yamiz hozir Nexia 3 ga. Ebularni yechib tashlab, STAG 200 gofasi originalga almashtirib beramiz, Xitoy komplektatsiya turibdi. Jizzax avtodiagnostikga kelaverasizlar, Telegram ссылка bo'yicha. Ha, bu bolalarni отметка qilib qo'yaman. Давай, yaxshi boringlar, yigitlar.